Assalomu alaykum do'stlar. Uzb Gaming kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan Mortal Kombat 9 o'yinini o'ynaymiz. Faqat bugungi videomiz boshqacharoq bo'ladi. Menimcha buni siz albatta kutmagansiz. Mortal Kombat 9 da Venom. Ana bo'lmasa. Xo'p, do'stlar, bu shunchaki mod personaj. Bu ya'ni razrabotchilarni o'zi chiqarmagan buni. Buni mana shu o'yinga mod ishlab chiqaradigan modderlar chiqarishgan. Endi bu reptiliyalar asosida ishlangan o'zi aslida. Reptiliya usullarini qiladi. Chiqishida noobni gapirishini gapiradi. Hozir ko'rasizlar xullas. Xo'p, qani gapni cho'zmasdan olsam tanlaymiz. Venom. Ana, eshitdilarmi? Ovozlargacha ishlab chiqqan. Xo'p, normalni o'ynaymiz. Ana ko'ramiz do'stlar, o'ynab ko'ramiz Venomda. Qanchalik kuchli ekan. O, turishlar qaranglar, kachokcha. Yaxshi. You are pathetic and weak. Sindel opaga qarshi. Qani? Ko'ryapsizlarmi akalar, vashi yomoni bu. Reptilian usullarini qiladi lekin. O, flawless victory bo'lib ketdi, ko'rdinglar? Shu reptile deb qo'yishi biroz yomon ekanda. Venomda borsa bo'lavurardi. Bunaqa narsalar ham otamiz biz. Ana, masalan. Oh. Ana, fatalitylar qanaqa ekan-a, qiziq. Ko'ra bo'lmasmikan? Xo'p. O'q ishladi. Yo'q-e. Reptilda fatality. Fatalitesini ishlatar ekan. Ha, endi ketana. Xullas, fatalitilarga tegilmabdi. Fatalitilar reptiliyaniki qolib ketibdi. Buncha qiziq yo'q ekan ishlatib ko'rishimiz. You will learn respect. Sen hurmat qilishni o'rganasan. Round 1. Fight. Ketdi. Ye. Tezlikni qaranglar buni. Ana. İyi şu aldı. Vay. Çakki buldu. Ana ol bunu. Ha, tek tane. İki tane çatak. O külüp koyar eken. Şadik. Oo. Ol bunu. Ha,
Yaxşı. Babaliti. Reptile wins. Babality. Zor işləgən, ha? Babality. Vaynım zor ekan lekin. Kim yaxşı işləngən yani. Usulları barbar, reptilyaniki. Oy. O. Yaman emas. Hatta o'xshab qo'ydik-a. Pong. Ana. Round 2. Venom ball. Fight. Tezlikni qaraylar. İyi uşaq oldu. Bu kattaligi la. Bo'ldi. Reptile wins. Ana. No, yaxshi ketyapti. Round 1. Fight. Ya. Ana ol buna. Ya ketib qoldi. Bitta tupurib qo'ysa yetar ekan. Round 2. Fight. Ya, tepadan shorar ekan-da, ya. Ana. Tugadı bu millina. Hozir bunga ham babalet ishlatamiz. Finish her. Bir marta o'xshatdimi? Bir marta o'xshadi, bu safar o'xshamay qoldi.
Demak, akalar, yog'iga o'ynashimiz uncha shart emas, chunki personaj bilan tanishib chiqdik. Asosiysi sizlarga mana shu Venom DLC personajini ko'rsatish maqsadida video qilmoqchi edim va shunday ham bo'ldi. Menimcha hammaga yoqdi deb o'ylayman. Agar videomiz sizga yoqgan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmang. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Fikrlaringizni albatta izohlarda qoldiring. Ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan Uzb Gaming kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'ling.